Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Hindistondagi bo'ron 100 dan ortiq kishini boshiga yetdi. Mirziyoyev ta'ziya yo'lladi. Rossiya va Ukraina o'rtasida navbatdagi asirlar almashinuvi bo'lib o'tdi. Dahshatli hujum. Ukraina Rossiyaning eng qadimiy shaharlaridan biriga halokatli zarba berdi. Endi esa batafsil. Yaqinlaringizni xursand qilishni xohlaysizmi? Sizga kutilmagan qo'ng'iroq xizmatimizni taklif qilamiz. Ota-onangiz, do'stlaringiz va barcha yaqinlaringizga sizning nomingizdan eng samimiy va eng ezgu tilaklarni unutilmas tarzda yetkazib beramiz. Tug'ilgan kun, bayram tabriklari, uzrnomalar va shu kabi barcha xizmatlar bizda mavjud. Chet davlatda yurgan yaqin insonlaringizga ham tabriklar yo'llab beramiz. YouTube'dagi kutilmagan qo'ng'iroq kanalimizda bizning xizmatlarimiz bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va hoziroq tabriklarga buyurtma bering. Hindistondagi bo'ron 100 dan ortiq kishini boshiga yetdi. Mirziyoyev ta'ziya yo'lladi. Hindistonning aholisi zich joylashgan Uttar Pradesh shtatida sodir bo'lgan kuchli bo'ron, yomg'ir va do'l oqibatida 100 dan ortiq kishi halok bo'ldi. Bu haqda mamlakat qutqaruv xizmati rasmiylariga tayanib Reuters xabar berdi. Shtat rasmiylariga ko'ra, 13-may kuni yuz bergan tabiiy ofat oqibatida 59 kishi jarohatlangan. Shuningdek, 87 ta uy zarar ko'rgan va 114 bosh chorva nobud bo'lgan. Shtatning yordam ko'rsatish bo'yicha komissari Rishikesh Bhaskar Yashotning Reuters agentligiga ma'lum qilishicha, kamida 104 kishi 10 ga yaqin tumanda halok bo'lgan. Eng og'ir talafot hindlar ziyoratgohi hisoblangan Prayagraj shahri atrofidagi hududlarda qayd etilgan. "Biz yashaydigan butun hudud yarim soat davomida qop-qorong'i bo'lib qoldi", dedi Sonbxadra tumanidagi Obra sanoat shaharchasida yashovchi Ashok Ray. Uning so'zlariga ko'ra, kuchli shamol reklama peshlavhalari va ko'cha belgilarini uchirib ketgan. Yerdagi ko'mir changlarni havoga ko'targan. Televideniye orqali namoyish etilgan tasvirlarda ildizi bilan qo'porilgan daraxtlar va avtomobillar ustiga qulagan reklama taxtalarini ko'rish mumkin. Telekanallar orqali tarqalgan videolavhalardan birida kuchli shamol bir odamni o'zi mahkam ushlab turgan tunuka inshootdan yulqib olib, havoga uchirib yuborgani aks etgan. Bareyli tumanida yuz bergan ushbu hodisada erkak kishi jarohatlangan, biroq u omon qolgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, odamlarning aksariyati daraxtlar qulashi va devorlar bosib qolish oqibatida halok bo'lgan. Bosh vazir Narendra Modining Bharatiya Janata partiyasi tomonidan boshqariladigan shtat bosh vaziri Yogi Adityanat rasmiylarga qat'iy topshiriq berdi. Unga ko'ra, ofatdan omon qolganlarga yordam ko'rsatilishi va 24 soat ichida moliyaviy ko'mak pullari tarqatilishi shart. Shavkat Mirziyoyev Hindistondagi bo'ronda ko'plab insonlar halok bo'lgani munosabati bilan mamlakat prezidenti va bosh vaziriga ta'ziya yo'lladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Hindiston prezidenti Draupadi Murmu va bosh vazir Narendra Modiga yo'llagan ta'ziya maktubida qurbon bo'lganlarning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik izhor etdi. Jarohat olganlar tez fursatda sog'ayib ketishini tiladi. Rossiya va Ukraina o'rtasida navbatdagi asirlar almashinuvi bo'lib o'tdi. Rossiya va Ukraina 15 may kuni 205 ga 205 formulasi bo'yicha navbatdagi asirlar almashinuvini amalga oshirdi. Bu haqda Rossiya mudofaa vazirligi va Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Rossiya mudofaa vazirligi bayonotiga ko'ra, Kiyev rejimi nazoratidagi hududdan 205 nafar rossiyalik harbiy xizmatchi qaytarilgan. Buning evaziga Ukraina qurolli kuchlarining 205 nafar asiri topshirilgan. Jarayonda Birlashgan Arab Amirliklari gumanitar vositachilik yordamini ko'rsatgan. Hozirda rossiyalik harbiylar Belarus hududida bo'lib turibdi. U yerda ularga zaruriy psixologik va tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Tez orada barcha harbiylar Rossiyaga olib ketiladi va mudofaa vazirligi muassasalarida reabilitatsiyadan o'tadi. Ukraina prezidenti o'zining Telegram kanalida asirlar almashinuvini tasdiqladi. Uning so'zlariga ko'ra, bu mingga ming formatidagi yirik almashinuvning birinchi bosqichidir. AQSh prezidenti Donald Tramp may oyi boshida Moskva va Kiyev 3 kunlik o't ochishni to'xtatishga rozi bo'lganini ma'lum qilgandi. Ushbu sulh doirasida tomonlar mingga ming shaklida harbiy asirlar almashishga kelishib olgandi. Qaytarilgan ukrainaliklar orasida qurolli kuchlar, milliy gvardiya va davlat chegarasini himoya qilish xizmati jangchilari bor. Shuningdek, oddiy askarlar, serjantlar va ofitserlar ham mavjud. Ularning ko'pchiligi 2022-yildan beri asirlikda bo'lgan. Ushbu harbiylar o'z vaqtida Mariupol, Azovstal, Donetsk, Lugansk, Xarkov, Xerson, Zaporojye, Sumi, Kiyev yo'nalishlari va Chernobil AESni himoya qilgan. Oxirgi marta 24 aprel kuni tomonlar har biri 193 nafardan asir almashgandi. O'shanda ham jarayonda Birlashgan Arab Amirligi va AQSh vositachilik qilgan. Dahshatli hujum. Ukraina Rossiyaning eng qadimiy shaharlaridan biriga halokatli zarba berdi. Ryazan viloyati gubernatori Pavel Malkov ma'lum qilishicha, Ukraina qurolli kuchlari 15 mayga o'tar kechasi Rossiyaning eng qadimiy shaharlaridan biri Ryazan shahriga hujum qildi. Hodisa oqibatida halok bo'lganlar va jabrlanganlar bor. Ma'lum bo'lishicha, dronlar shahardagi bir nechta turar joy binolariga zarar yetkazgan. Hodisa joyida tezkor xizmatlar ish olib borib, oqibatlarni bartaraf etmoqda. Kiyev rejimi tomonidan amalga oshirilgan terrorchilik hujumi natijasida Ryazan shahridagi ikkita ko'p qavatli turar joy bino zarar ko'rdi. Dron bo'laklari sanoat korxonalaridan biri hududiga ham tushgan. Shikastlangan konstruksiyalar demontaj qilinmoqda, dedi Pavel Malkov. Viloyat rahbari ma'lum qilishicha, Ukraina dronlari hujumi oqibatida 3 kishi halok bo'lgan, yana 12 kishi jarohat olgan. Ular orasida bolalar ham bor. Malkovning aytishicha, barcha jabrlanganlarga zudlik bilan zarur tibbiy yordam ko'rsatilgan. Halok bo'lganlarning yaqinlariga chin dildan hamdardlik bildiraman. Bu dahshatli fojiani yengib o'tish uchun kuch va sabr tilayman, dedi Pavel Malkov. Shot Telegram kanalining yozishicha, Ryazan aholisi tungi soat 2 lar atrofida kuchli portlashlar va havo mudofaa tizimlari ishlaganini eshitgan. Shaharning turli hududlarida 8-10 ta kuchli portlash ovozi yangragan. Shuningdek, aholi dronlar uchib o'tayotgan tovushlar, osmondagi yorqin chaqnashlar, yong'in va tutun haqida xabar bergan. Guvohlar hujumni chindan ham dahshatli deb atagan. Butun shahar bo'ylab portlashlar ovozi eshitilgan. Ertalab esa yongan sanoat obyektidan chiqqan qora tutun butun shaharni qoplagan. Gubernator qaysi sanoat obyekti zarar ko'rganini ochiqlamagan. Malkovning aytishicha, zarar ko'rgan uylar aholisi evakuatsiya qilingan. Vaqtincha joylashtirish punktlari tashkil etilgan. Bundan tashqari, Ryazan shahridagi o'nlab maktab va 21 ta bolalar bog'chasida mashg'ulotlar vaqtincha to'xtatildi. Bolalarini qoldirishga joy topa olmaydigan ota-onalar uchun navbatchi guruhlar tashkil qilinadi. Xavfsizlik maqsadida bugun Ryazanning Oktyabr tumanidagi maktab va bolalar bog'chalarida darslar bekor qilinadi, deb yozdi Malkov. Rossiya mudofaa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, dronlar Belgorod, Bryansk, Volgograd, Voronezh, Kaluga, Kursk, Oryol, Pskov, Rostov, Ryazan, Smolensk, Tambov, Tver, Tula viloyatlari, Moskva hududi, Qrim, Qalmiqiya, Krasnodar o'lkasi hamda Azov va Kaspiy dengizlari ustidan urib tushirilgan. Ommaviy axborot vositalari ma'lum qilishicha, bu 25 martdan beri eng yirik dron hujumi bo'lgan. Avvalroq Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiyaning Kiyevga qilgan hujumi uchun javob qaytarilishini ma'lum qilgan edi. Ukraina mudofaa kuchlari va maxsus xizmatlarga ushbu zarbaga ehtimoliy javobimiz bo'yicha formatlar taklif qilishni topshirdim, degan edi u.